Avvalan bor assalomu alaykum aziz Limon Plus kanal obunachilari. Kanalimizga xush kelibsizlar. Sizlarni yana biz bilan birga ekanligingizdan, videolarimizni qiziqish va ishtiyoq bilan oxirgacha tomosha qilib borayotganingizdan bog'atda xursandmiz. Kanalimizga birinchi bora kirib turgan bo'lsangiz, albatta obuna bo'linglar. Qo'ng'iroqcha va like tugmasini ham bosib qo'ysangiz, albatta biz bundan juda xursand bo'lamiz. Bugungi videomizda biz sizlarga to'la ayollarimiz uchun zamonaviy uslubda tikilgan eng so'nggi modadagi chiroyli liboslar va dvoykalarni taqdim etyapmiz. Ushbu liboslar va dvoykalar Turkiya va Belarusiyada tikib sotuvga qo'yilayotgan dvoykalar va liboslardir. Ushbu liboslar fasonlarini men Instagram sahifalaridan olganman. Liboslar va dvoykalar fasonlaridan foydalanib Koligul chevardikuvchilarimiz o'z mijozlariga chiroyli liboslar va dvoykalar andazalarini yaratishlari va tikib berishlari mumkin. Obunachilarimiz va tikuvchilarimizga foydamiz tegsa biz bundan juda xursand bo'lamiz albatta. Qiziqtirgan savollaringiz, taklif murojaatlaringiz, xohish istaklaringiz bo'lsa Telegram silkamiz yoki telefon raqamimiz orqali biz bilan bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Telefon raqamim va Telegram silkamni opisaniyada yozib qoldirib boryapman. Ko'rayotgan videongizning pastki qismiga tushsangiz, opisaniyani topishingiz mumkin. Savol va istaklaringizni, taklif murojaatlaringizni kommentariyaga ham yozib qoldirib boringlar. Biz ham vaqtida savol va istaklaringizga javob qaytarib borishga harakat qilamiz va siz xohlagan liboslarni taqdim etib boramiz. Yana undan tashqari biz bilan hamkorlik qilishni istagan obunachilarimiz o'z biznesingiz, do'kon yoki magazinningizni reklama qilish istagida bo'lsangiz, qoldirgan telefon raqamimiz yoki Telegram silkamiz orqali bog'lanib murojaat qiling. Keyingi videolarimizda ham sizlarni intizorlik bilan kutib qolamiz. Chunki keyingi videolarimizda yanada chiroyli liboslar va kiyim-kechaklarni taqdim etib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmang, biz bilan birga qoling. Marhamat, videoni tomosha qilishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.